Qishloq gashti o'zgacha ekan. Keling, biz ham bir bor ko'raylik. Erta tongda turib suv sepgan qishloqdagi qizlar chiroyli. Maqtanmaydi, maqtanmaydi jamoli bilan. Yashar mehnat xayoli bilan. Boshidagi ro'moli bilan qishloqdagi qizlar chiroyli. Dala dashtda ketmon chopsa ham, mehnat qilib qo'li qotsa ham, o'roq bilan o'tlar o'rsa ham qishloqdagi qizlar chiroyli. Dala dashtda mollar boqqanda, sahar turib sigir soqqanda, chakkasiga rayhon taqqanda qishloqdagi qizlar chiroyli. Kuydiradi nozlari bilan, suydiradi ko'zlari bilan, oftob urgan yuzlari bilan qishloqdagi qizlar chiroyli. Internetga internet.